Bugün Toshkent tumanlararo iqtisodiy sudida Sog'liqni saqlash vazirligi huzuridagi farmatsevtika tarmog'ini rivojlantirish agentligining Kuramax Medical kompaniyasiga 2019-yilda farmatsevtika faoliyatini amalga oshirish uchun berilgan litsenziyani bekor qilish to'g'risidagi arizasi ko'rib chiqildi. Eslatib o'tamiz, kompaniyaga tegishli Doctor Max preparati O'zbekistonda 21 nafar bolaning o'limiga sabab bo'lgan. Ushbu renessansli ish ortidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, Kuramax Medical mas'uliyati cheklangan jamiyati mansabdorlari qamoqqa olingandi. 13-yanvar kuni bo'lib o'tgan sud qarori bilan tarkibida katta miqdorda zaharli modda topilgan Doctor Max va Ambranol dorilari muomladan chiqarilishi va yo'q qilinishi belgilandi. Xo'p, marhamat, sud majlisini ochiq deb e'lon qilamiz. O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi huzuridagi farmatsevtika tarmog'ini rivojlantirish agentligi javobgar Kuramax Medical mas'uliyat cheklangan jamiyatiga nisbatan 2019-yil 10-dekabrdagi 65-80 ro'yxat raqami bilan litsenziyalangan litsenziyani bekor qilish va Kuramax Medicalga nisbatan mazkur litsenziyani bekor qilishni so'ragan. Demak, sudda ishtirok etuvchilar o'zlaringizni tanishtirasizlarmi, da'vogar? Sog'liqni saqlash vazirligi huzuridagi farmatsevtika tarmog'ini rivojlantirish agentligining ishonchnoma asosida ishtirok etuvchi vakillari o'tirishibdi bu yerda. Marhamat, familiyalarini aytinglar. Ishonchnomalar berilgan Zufarova Gulnora Xayrullayevna, Shukurov Umidjon, Baltabayeva Gulchehra, Akbarov Olimxo'ja. Rahmat, o'tiringlar. Kuramax Medical mas'uliyat cheklangan jamiyatidan. Advokat Ahmad. Ishonchnoma va orderlarni taqdim qiling. Demak, sudga raddiyalar bormi? Yo'q. Da'vogar raddiyalar bormi? Yo'q. Xo'p, demak, O'zbekiston Respublikasi İqtisodiy protsessual kodeksining 42-moddasiga binoan huquq va majburiyatlaringizni o'qib eshittiraman. Ishda ishtirok etuvchi shaxslar ish materiallari bilan tanishish, ulardan ko'chirma nusxalar olish, rad qilish to'g'risida ariza berish, iltimosnomalar kiritish, arz qilish, sudga og'zaki va yozma tushuntirishlar berish, ishni ko'rish davomida yuzaga keladigan barcha masalalar bo'yicha o'z vazlari va xulosalarini taqdim etishi, shuningdek, raislik qiluvchining ruxsati bilan tartibga rioya qilgan holda so'zga chiqishlari tushuntiriladi. Bundan tashqari, mazkur iqtisodiy ish bo'yicha ochiq sud majlisida ommaviy axborot vositalarini ham ishtirok etayotganligini ma'lum qilamiz. Marhamat, da'vogar va javobgar fikrlaringiz. Da'vogar, ommaviy axborot vositalarining ishtiroki bo'yicha fikrlaringiz. Javobgar, marhamat. Rahmat, o'tiringlar. Iqtisodiy protsessual kodeksi va Oliy sud plenum qarorlariga ko'ra ommaviy axborot vositalari mazkur iqtisodiy ish yuzasidan ma'lumotlarni to'g'ri, aniq va xolis yetkazilishi bo'yicha ogohlantiriladi. Tushunarlimi hammaga? Xo'p, mazkur iqtisodiy ish yuzasidan da'vo ariza va unga ilova qilingan hujjatlarni o'sha tomonlarga yuborilganligi to'g'risida kuzatuv xatlarini va pochta ma'lumotnomasi mavjudligi uchun ish yurituviga qabul qilganmiz. Mazkur iltimosnomangiz bo'yicha hozir tanishishga ham ruxsat beramiz va fikrlaringiz berishga agar ijozatlaringiz bilan da'vo arizasi bo'yicha da'vogarning fikrlarini eshitsak. Demak, da'vogar Sog'liqni saqlash vazirligi farmatsevtika tarmog'ini rivojlantirish agentligi, marhamat. Ish bo'yicha da'vo arizasi va unga asos dalillar. Marhamat, da'vogarga. O'zbekiston Respublikasida ro'yxatdan o'tkazilgan Kuramax Medical mas'uliyat cheklangan jamiyat farmatsevtika faoliyatini dori vositalarini ulgurji realizatsiya qilish turi bilan
shug'ullanish huquqini beruvchi litsenziyaga ega va ushbu faoliyat bilan shug'ullanib kelgan. O'zbekiston Respublikasi ning amaldagi qonunchiligiga muvofiq O'zbekiston Respublikasi farmatsevtika tarmog'ini rivojlantirish agentligi o'z vakolatlari doirasida belgilangan tartibda agentlikning buyrug'iga muvofiq ushbu korxonaga tegishli omborxonada vakolatli vakilni xabardor qilgan holda belgilangan tartibda tekshiruv ishlarini o'tkazgan. Tekshiruv ishlarida dori vositalarini ulgurji realizatsiya qilish tartibi buzilganligi aniqlangan. Ular quyidagilarda namoyon bo'lgan. Tekshiruv kunida dori vositalarini omborxonasida saqlanayotgan dori vositalarining farmakologik tartibga rioya etilmayotganligi, saqlash xonalarida tegishli bo'lmagan yod jismlar mavjudligi, dori preparat saqlanayotgan omborxonani saqlash xonalari ta'mir talab holga kelganligi, sanitariya rejimlari, klimatik rejimlarga rioya qilinmayotganligi, dori vositalarini qabul qilish, buyurtmalarni joylashtirish, berish hududlari belgilangan tartibda tashkil etilganligi buzilib ketganligi, omborxona hududining xodimlar xonasi va boshqa ayrim ma'muriy xonalar tekshiruv kunida dori vositalarini saqlash xonalariga aylantirilib foydalanilayotganligi, dorixona dori-darmonlar omborxonasida harorat, namlikni monitoring qilish joriy etilmagan ko'rsatkichlarini belgilab boruvchi jurnallar tutilmagan. Bu esa o'z navbatida iqlimiy sharoitlarda dori vositalarini qanday temperaturalarda saqlanib borilayotganligini monitoring qilinmaganligini dalili sifatida keltirilgan. Isitish, shamollatish, konditsioner tizimlari, ya'ni iqlimiy sharoitlarni, dori vositalarini qutilarida ko'rsatilgan, normativ hujjatlarda ko'rsatilgan temperatura rejimlarini ta'minlab beradigan isitish tizimlari, shamollatish, konditsioner tizimlari nosoz holatda ekanligi, stilajlar, tagliklarsiz dori vositalari saqlanayotganligi, umuman dori vositalarini saqlash sharoitlari buzilganligi aniqlandi va shuning oqibatida shu dori darmonlar omborxonasida saqlanayotgan dori vositalar ekspertiza o'tkazish uchun mavjud uchta seriyalari tanlab olinib, ekspertiza natijalari asosidagi xulosalarga ko'ra dori vositasi DOC Max dori vositasi o'sha kuni omborxonada mavjud bo'lgan dori vositasi ayrim ko'rsatkichlar bo'yicha normativ hujjatlar talablariga javob bermasligi aniqlandi. Vazirlar Mahkamasini 17 yil 6 apreldagi 185 son bilan tasdiqlangan dori vositalari tibbiy buyumlarini ulgurji realizatsiya qilish tartibi to'g'risidagi nizomi 12 bandida sifatsiz, qalbakilashtirilgan, davlat ro'yxatidan o'tkazilmagan dori vositalarini saqlash, ulgurji realizatsiya qilish taqiqlanishi belgilab qo'yilgan. Shu qatorda ushbu dori vositalari aniqlanganda ularni belgilangan tartibda muomaladan chiqarish va yo'q qilish tartibi ham ushbu Vazirlar Mahkamasining qarorida belgilab qo'yilgan. Shu nuqtai nazardan biz vakolatli organ sifatida qonun bilan bergan vakolatlardan foydalanib ushbu sifatsiz dori vositasi qo'pol qonun buzilish holati, ya'ni litsenziya talabini qo'pol qonun buzilishiga kirganligi sababli litsenziyani bekor qilishni so'rab sudga da'vo ariza kiritganmiz. O'z vakolatlarimizdan foydalangan holda. Shuning uchun Promax
medikal masuliyat çekilengen cemiyatını unga berilgan litsenziyani bekor qilishni so'raymiz ve sifatsiz dorilarni parchasini muomaladan chiqarib yo'q qilish to'g'risida qaror qabul qilinishini so'radik. Rahmat. Javobgar, marhamat. Savollar bormi? Albatta. Savollarimiz quyidagilarga bog'liq. Birinchi savolim, shu oxirgi tekshiruv jarayonida tekshiruv aynan qaysi nizom ustavga asosan olib borildi? Bu tekshiruv kim tomonidan amalga oshirildi? Shu oxirgi tekshiruvdan oldin sizlarda mana har bitta omborxona tekshiriladi deyapsiz. O'sha tekshiruv har qanchada, masalan, yilda bir martami, ikki martami? Qancha muddatda o'tkaziladi ushbu tekshiruv? Keyin ushbu tekshiruv omborxona yaroqsiz bo'lsa, sizlar tomonidan qanday hujjat taqdim qilinadi? Agar omborxona talabga javob bersa, sizlar tomonidan qanday hujjat taqdim etiladi? Savollarimga javob bersangiz. Nazorat organi davlat nazoratini o'tkazishda O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmonlari va belgilangan qarorlari doirasida funksiyalarni amalga oshiradi. Nazorat organi agar aniq ma'lumotlar kelib tushsa, qonun buzilish holatlari yuzasidan vakolatli organni xabardor qilish tartibida tekshirish huquqiga ega. Mana shu asosga ko'ra tekshiruv o'tkazilgan. Oxirgi tekshiruv aynan o'sha xabardor qilish tartibida o'tkazilgan. Va mana shu tekshiruv jarayonida shu holatlar aniqlangan. Hozir siz aytib o'tdingiz, birinchi savolim qani? Sanitariya holatlariga, talablarga javob bermaydi deb xulosa bergansizlar. Sizlar vakil ishtirok etganmi? Sizlar vakil tekshiruvda bizning idora vakillari ishtirok etgan. Litsenziya talablari. Savolim qisqa edi. Savolim qisqa edi. Vaqtimizni olmaylik, hurmat rais uchun. Ha, yo'q, yo'q bo'lsa yo'q ma'qul bo'lardi. Tushuntiramiz agentlikning vakolatlarini, qarorlar, qonunosti aktlari boshlagan nisbatan. Mana savolim aniq edi. Sizlar tekshiruvga chiqqanda, davlatning qachon vaqtida, siz aytyapsiz, davlatdan o'zi o'qib chiqdik, o'zi o'qib yurishtirdingiz, ma'lumotlar deyiz, sanitariya talablariga rioya qilmagan, bu omborxonada deyapti. Demak, sanitariya so'zidan kelib chiqargan bo'lsa, bu yerda obligatoriy sanitariya epidemiologik nazorat vakillari qatnashib keladi. Davlat nimaga imzo qo'yganmi shu vakillar, yo'qmi? Yo'q, sanitariya xodimlari. Qatnashmagan. Bo'ldi, keyingi savolim. Endi, agar sanitariya xodimlari qatnashmagan bo'lsa, ushbu davlat nima qilayotgan vaqtda? Bu davlatnoma qanchalik qonuniy hisoblanadi? Tushunarli. Savolni javob bermaslik huquqimiz bor. Dalolatnomaning qonuniyligiga sud baho beradi. Marhamat, agar yana boshqa savol bo'lsa. Savol yechildi, hurmatli hakim. Da, yechildi. Yechildi. Keyingi savolim. Hozir aytib o'tdingiz, mana bu sifatsiz dori vositalari debdi. Sifatsiz dori vositalari ekanligi qaysi dori vositalari sifatsiz ekan? Shu nomini aytib o'tsangiz. Chunki bu davlat talabingizdan kelib chiqib savol beryapman. Qaysi dori vositalari sifatsiz? Talab olingan dori vositalarini bu yerda seriyasi ko'rsatilgan DXS2205 seriyaligi bu opisaniya ko'rsatkichi bo'yicha normativ hujjat talablariga javob bermasligi aniqlangan, bu ekspertiza natijalari asosida aniqlangan. Uchta dori preparati bo'yicha normativ hujjatlar doirasida qaysi dori aniqlab kiriting, qaysi uchta deganimiz? Uchta seriya, bitta dori uchta seriya. Tushunarli. O'sha seriyalar agar bo'lsa, aniqlab kiriting. 05, o'sha 2205, 06 va 09 seriyalar. Nazorat o'tkazilgan ekspertiza laboratoriya tahlili bizani ekspertimiz ham shu yerdalar. Agar imkon bersangiz, ekspertimiz tushuntirib beradilar. Tushundim. Demak, faqat DOC 1 MAX'ni ekspertizadan o'tkazgansiz. 3ta seriyasi. 3ta seriyasi. 3ta seriya. Boshqa dori vositalari o'tkazilmagan. Yo'q. Endi tushundim. Keyingi savolim. Demak, DOC 1 MAX'ni sifatsiz degan xulosa qilingan. To'g'rimi? Tarkibida etilen glikol mavjud bo'lganligi uchun. Shunaqami? Nafaqat. Bitta opisaniya ko'rsatkichi, normativniy dokumentda ko'rsatilgan ko'rsatkichlarni opisaniya ko'rsatkichi bo'yicha javob bermaganligi holati bu tabiiyki o'sha saqlash sharoitlarini buzilishi oqibatida yuzaga kelib qolishi mumkin bo'lgan holatlar hisoblanadi. Umuman, mana shunday temperaturni rejimi umuman rioya qilinmagandan keyin, uni monitoringini olib bo'lmagandan keyin
Demek her bir o'sha skladdagi dori vositalarini namunalarida hammasi da korobkalarida yozib qo'yilgan saqlash sharoitlari qanaqa bo'lish kerakligi u monitoringga olib borilmagan. Buning tashqaridagi -10-20 gradusda haligi batareyalar ishlamaydi. Isitish tizimlari nosoz holatda bo'lgandan keyin kechasi necha gradusda ular saqlanganini hech kim o'ta monitoring qilmagan. Shuning oqibatida bo'lishi bu yuzaga kelgan bo'lishi kerak degan bir xulosaga kelingan. Opisaniya ko'rsatkichi bo'yicha уже normativ dokumentini bitta ko'rsatkichi bo'yicha javob bermasa ham bu sifatsiz hisoblanadi dori vositasi. Uni albatta o'sha organizatsiya agar shunaqa nosoz holatda bo'lsa, batareyasi ishlamasa yoki nimadir ishlamay qolsa, -10-20 gradusda xona harorati minusga tushib ketsa, tushunarli, takroran javob bermaylik iltimos. Takrorlanyapti-da, nima, hurmatli da'vogar. Takrorlanyapti. Agar javobgarda marhamat qo'shimcha nima savollar bo'lsa marhamat. Hozir aytib o'tdingiz, aksariyat ko'rsatishiga mos kelmaganligini. Endi bitta narsa, bu dori vositalarini aynan mana shu siz aytgan xulosa natijasida qanday sababi bog'lanishi bor uni sifatsiz ekanligiga. Ya'ni biz aytib sifatsiz dori vositalari deyapsiz-da. Bu sifatsiz ekanligi inson hayotga ta'sir qilganligi nima bilan isbotlandi? Qanaqadir qo'llaringizda ekspertiza xulosalari mavjudmi? Bu dori vositalarini aynan inson salomatligiga ta'sir qilganligi to'g'risida. Bizda qo'limizda normativ hujjatlari talablariga javob bermagan dori vositalarini umuman saqlash sotilishi taqiqlanganligi, taqiqlanishi bizni qo'limizda bu hujjatlar bor. Chunki ekspertiza natijalari bo'yicha bu dori vositalari bunday holatda saqlab realizatsiya qilinishi kerak emas. Mana shu bizda bor, buning uchun litsenziya bekor qilinishi kerak. Javobgar holat bo'yicha aniqlik kiritish uchun ekspertni ham eshitamiz. Agar da'vo arzasi doirasida da'vogarga beraylik, keyin ekspertga ham so'z beramiz. Shuni hurmat qilsangiz, bitta savolim bor mana. Yana da'vogarga qarang. Men bilishimcha, amaldagi qonunchilik bo'yicha dori vositalarini O'zbekistonga olib kirib realizatsiya qilish tartibi belgilangan. Bu tartibga ko'ra, bu dori vositalari realizatsiya qilishdan oldin u ro'yxatdan o'tkaziladi O'zbekiston Respublikasida va sertifikatlashtirish, standartlashtirish muntazam korxonasi tomonidan sertifikatsiya qilinadi. Va sertifikat olingandan keyin, realizatsiya qilish ruxsatnoma olingandan keyin, bitta hujjat asosida O'zbekiston Respublikasi dori vositasini realizatsiya qilish mumkinligi belgilangan. Bu holatda, endi qarang, bir savol tug'ilyapti. Raz, mana bu hozir sizga gapingizdan kelib chiqdi, boya ko'zim tushganingiz davlatnomada siz qaragan vaqtimizda bitta so'zga tarkibida yot moddalar bor, boshqa deb yozilgan joylari bor ekan. Deb oxirgacha o'qib ulgurmadim vaqt kamligi uchun. Endi savol nima deb boradi? O'sha dori vositasi O'zbekiston Respublikasi olib kelingan vaqtda qaysi organ tomonidan standartlashtirish, sertifikatlash talablari asosida sertifikatsiya o'tkazilgan va sertifikat berilgan? Qaysi organ tomonidan? Agar vakolatli emas bu javob berishga. Agar javobgar marhamat aniqlik kiritsangiz savolingizga, chunki bu farmatsevtika korxonasi kim o'tkazadi savol berdi hukumat raisi. Chunki bular o'tkazasiz demadim. Chunki bular vakolatli organ, bular o'z da'vorizga kiritayapti, shuni deyapman, so'rayapman. Kim vakolatli? Balki bular bilishadi degan ma'noda. Javobga aniq ma'lumotingiz bormi? Savol bo'yicha aniq ma'lumotingiz bormi vakolatli idoradan? Laboratoriya tahlillarimi yoki registratsiyadan? Chunki registratsiya o'tkazuvchi bitta organ, a laboratoriya tahlillarini bir qancha attestatsiyadan o'tgan akkreditovanniy laboratoriyalar o'tkazish mumkin. Demak, sizlar tomonidan biror marta bu dori vositasi bo'yicha ilgari ro'yxatdan o'tkazilgan holda o'tkazilish vaqtida standart sertifikatsiya qilish vaqtida nazorat ishlari amalga oshirilmagan. U bizani organi javobi emas, biz unga javob bera olmaymiz. U registratsiya o'tkazgan organ aytish kerak uni. Siz javob bera olmaysiz. Xabaringiz bormi registratsiyaga o'tgan, ro'yxatdan o'tkazgan organ to'g'risida? Xabaringiz bormi? Davlat ro'yxatidan o'tkazuvchi organ bu Sog'liqni saqlash vazirligi huzuridagi dori vositalari, tibbiy buyumlar, tibbiy texnik ekspertizasi va standartlashtirish davlat markazi. Ulardan vakil qatnashib turibdi, menimcha adashmasam. Vakil bormidi hozir? Ekspert. Bormidi vakil? Bo'ldi, vakil. Tushundim. Tegishli agar savollar bo'lsa, javobgar sizga ham savol beradi, tayyor bo'lib turing.
Javobgar marhamat, savollar. Davogarga. Hozircha savolim yo'q. Rahmat, o'tiring. Davogar o'tiring. Javobgar marhamat. Davo arzasi yuzasidan fikrlaringiz. Agar savol-javob tarzida ko'rilishida davom ettiramiz desangiz ham, sud yo'l qo'yadi. Hurmat rais etuvchi, hozir da'vogarning fikrlarini eshitdik va da'vo talabiga asos sifatida keltirilgan holatlarni eshitdik. Bundan kelib chiqib nima deyishimiz mumkin? Ya'ni bu holatda biz baribir ichini etdik. Iqtisodiy materiallar bilan to'liq tanish emasmiz, lekin hozir savol-javobdan va da'vogarning da'vo rizasini o'qib berganlik holatdan kelib chiqib fikr bildiramiz. Ya'ni bu yerda bitta narsa ishonch bildiruvchimiz Kuramax Medical MCG O'zbekiston Respublikasi rezidenti va u O'zbekiston Respublikasiga xorijiy davlatlardan dori vositalarini import qilib, realizatsiya qilish bilan shug'ullanadi, ya'ni distributor kompaniya. Ya'ni bu import qiladi va O'zbekistonda realizatsiya qiladi. Bularni O'zbekiston Respublikasi qonunchiligiga qo'ygan talabi har qanday distributor oldida dori vositalarini har qanday dori vositasi O'zbekiston Respublikasida registratsiya qilinish kerak, dori vositalari va tibbiy buyumlar. Va ikkinchi masala esa bu sertifikat va standartlashtirish organlari tomonidan sifat sertifikatini olish kerak. O'z navbatida Kuramax Medical o'sha tegishli tartibda ro'yxatdan o'tgan dori vositasini O'zbekiston Respublikasi olib kirgan va har bitta seriyasi o'sha akkreditatsiya qilingan sertifikatlashtirish organlari va laboratoriyalari tomonidan sifat sertifikatlari olingan. Bu amaldagi qonunchilik talabini bajargan Kuramax Medical MCG tomonidan. Undan keyin realizatsiya qilish masalasi ikkita hujjat bo'lgandan keyin, ya'ni sifat sertifikati va ro'yxatdan o'tganligi to'g'risida hujjat bu dori vositasini realizatsiya qilishga ruxsat beradi. Natijada realizatsiya qilingan dori vositasi Kuramax Medicalni o'zining laboratoriyasi mavjud emas shaxsiy va qonunchilikda bunaqa talab mavjud emas, o'zining laboratoriyasi bilan har bitta dori vositasi tekshirib ko'rish kerak degan. Shuning uchun ham akkreditatsiya qilingan laboratoriyalar va sinov sertifikatlashtirish laboratoriyalar mavjud. Shu orqali amalga oshirilgan bu narsa. I bu yerda Kuramax Medical faqatgina importyor hisoblanadi, distributor O'zbekistonning olib kelgan realizatsiya qilgan va hozirgi kunda biz bejiz savol bermadik bu narsaga, bu da'vogar vakiliga. Bular vakolatli organ hisoblanadi. Aynan mana shu dori vositalarining sifatini nazorat qilish bo'yicha o'zlarining nutqlarini aytdilar vakil. Ya'ni unday bo'ladigan bo'lsa, bu bugungi kunda bu korxona bir necha yildan beri faoliyat ko'rsatib kelyapti O'zbekiston Respublikasida. 10 yildan beri oshiq faoliyat yuritadi va bu yerda agentlik o'sha da'vogar imkoniyati bo'lgan periodicheski bu o'zbekchasiga tizimli ravishda muayyan muddatlarda monitoring o'tkazish, tekshirish. Savol berdik, javob bermadilar bu savolimizga. Bu 23 dekabrdan oldin, yana oxirgi marta qachon o'tkazilgan bunaqa monitoring tekshiruvi yoki o'rganish yoki joyiga chiqib ko'rish masalasi laboratoriyasini aytaman. Qonxonalarni, boshqalarni. Ya'ni bu yerda da'vogarning o'zi ham vakolati bor edi, xohlagan vaqtda tekshirib, agar tadbirkorlik subyektida kamchilik aniqlangan taqdirda ularga predpisaniya taqdimnoma kiritib, ko'rsatmalar berib, bu kamchiliklarni ilgariroq bartaraf qilishgan. Hozir bugungi kunda bu kishi da'vogar kelib bergan, masalan, 8-10 ortiq kamchiliklarni ko'rsatyaptilar, mana shunaqa kamchiliklar yo'l qo'yilgan deb. Buni balki oldinroq bila ko'rgan bo'lishi mumkin edi, agar oldinroq monitoring o'tkazgan, tekshirganda. Shu savol berdik, o'tkazasizmi yo'qmi deb. Savolga javob bermadilar. Bu savolimizga faqat kirish oxirgi xabardor qilish tartibida o'tkazganligimizdan kifoyalandilar. Bundan ko'rinib turibdiki, e'tirozlaringiz inobatga olinadi, marhamat. Tushunarli. Keyingisi, keyingi vajimiz bu yerda men savol berdim bu yoqqa da'vogar vakiliga, sanitariya epidemiologik markaz tomonidan ushbu tekshiruvda vakil qatnashganmi yo'qmi? Yo'q, qatnashmagan dedilar, imzo qo'ymagan dedilar. Imzo qo'ymagan dedilar. Bundan ko'rinib turibdiki, bu davlatnomani qonuniylik masalasiga sudga biz iltimos qilamiz sud baho berishini. Ya'ni har qanday dalil maqbul bo'lishi kerak va qonun hujjatlari asosida amalga oshirilgan bo'lishi kerak. Ya'ni har bitta vakolatli organ o'zi vakolatdan kelib chiqqan holda tekshiruvdan amalga oshirish kerak. Ya'ni tekshiruv o'tkazish tartiblari belgilangan. Hozirgi kunda bu onlayn rejimda ruxsatnoma olish belgilangan. Bu juda oson bu narsani monitoring qilish, tekshirish deb. Ya'ni bu yerda agarda sanitariya holatlar tekshiriladigan bo'lsa, bunga qanchalik sisti vakolati bor edi yoki bularni vakolati bor edi, bunga biz sudga havola qilamiz, sud baho berishini bu narsaga. Chunki agarda vakolatli organning o'sha tekshiruv o'tkazayotgan vaqtda sanitariya holatlarini siz tekshirish kerak bo'lsa, u yerda siz ham qatnashgan bo'lish kerak edi.
Lekin imzosi yo'q ekan, lavogar vakili o'zlari aytdi, imzosi yo'q sizning deb. Bundan ko'rib turibdiki, bu davlatnomaga ham hurmat rais etuvchidan so'raymiz, huquqiy baho berishingizni. И bundan tashqari ham bitta narsa, biz hozir arizalarni o'qib chiqdik. Arizalarda faqatgina DOK 1 sifati bo'yicha ekspertizadan o'tkazilganligi ko'rsatilgan. DOK 1 MAX deb. Va u yerda yuqorida aytib o'tdik, yod moddalar mavjudligi haqida ham yozilgan u yerda. Agar yod modda mavjud bo'ladigan bo'lsa, uni yod moddani o'sha etilen glikol inson salomatligiga salbiy ta'sir ko'rsatadigan bo'lsa, uni salbiy ta'sir ko'rsatishiga oid hujjatlar iqtisodiy materiallarda mavjud emas. Haqiqatan bu sifatsiz mahsulot inson sog'ligiga ta'sir ko'rsatadimi, ko'rsatmaydimi? Bu iqtisodiy materiallarda bo'lish kerak. Sababi iqtisodiy sud sud protsessida mavjud bo'lgan hujjatlar va dalillar faktlar asosida qaror qabul qiladi. Ya'ni da'vogar da'vo talablarini sud protsessida isbotlab berish kerak. Ya'ni bu holatda biz o'ylaymizki, da'vogar tomonidan ushbu hujjatlarni taqdim qilinmaganligi, biz bilmaymiz hozir bizga ma'qul, chunki iqtisodiy materiallarda mavjud emas bu narsa. O'sha yod moddalari bo'lsa, boshqa bo'lsa, ularni inson salomatligiga ta'sir etmasligi haqidagi ma'lumotlar mavjud emas, xulosalar mavjud emas. Savol berdik, bu kimga ham javob ololmadik. Bundan ko'rib turibdiki, da'vogar tomonidan bu holatlarga e'tibor berilmagan va da'vo rizasiga ilova qilinmagan bo'ladigan bo'lsa. Tushunarli. Bormi yo'qmi bu narsa? Bu ham yo'q, bu ham da'vogar tomonidan taqdim qilinmagan. Bu narsaga ham hurmatli rais etuvchi e'tibor qaratishni so'raymiz. Bu holatga ham i yana bir narsaga e'tibor qaratish kerak. Bu yerda Promax Medical bu faqatgina importyor i distributor. Dori vositasini ishlab chiqaruvchi hisoblanmaydi. Dori vositasini ishlab chiqaruvchi boshqa kompaniya. Ya'ni bu yerda har qanday tadbirkorlik subyekti tegishli ruxsatnomani olgandan keyin O'zbekiston Respublikasida olib kirib realizatsiya qilishi mumkin. Ya'ni bu yerda ham shunday harakat qilgan javobgar vakili, javobgarlar. Chunki bu yerda bunaqa bu holatga e'tibor qaratishni so'raymiz, ya'ni Promax Medical ishlab chiqaruvchi emasligini, bu distributor importyor ekanligi holatiga. Tushunarli. Da, hozircha mana shu yana bitta narsa holat bor. Davo arizalarida barcha dori vositalari deb yozganlar. Davo talablarini men tushunmadim. Davo talablari barcha dori vositalari degani Promax Medical tomonidan olib kirilgan barcha dori vositalarini yo'q qilish bo'yichami yoki faqatgina ekspertiza o'tkazilgan bitta dori vositasini aynan o'sha seriyalarini yo'q qilishmi? Ya'ni iqtisodiy protsessual kodeksga talablariga ko'ra har qanday davo talabi aniq bo'lish kerak, tushunarli bo'lish kerak-da. Bu davo talabi juda mavhum bo'lganligi uchun menda savol tug'ildi. Bu davo talabi aynan qaysi dori vositasiga nisbatan? Ya'ni davo rizasini so'raymiz qismida bu davo qaysi dori vositasiga nisbatan so'rayotganligi ko'rsatilmagan. Shuning uchun biz ham so'rardik, bu savol sifatida bo'ladimi deyman da'vogarga. Bu savol bu xabar holatga aniqlik kiritishni shunga qarab bizada agar barcha dori vositalariga nisbatan bo'ladigan bo'lsa, ya'ni keyingi savollarimiz paydo bo'ladi shu bo'yicha. Tushunarli. Hozircha shu. Marhamat, o'tiring. Da'vogar holatga javobgarni fikrlari bo'yicha savollar bormi? Savol. Tushundingizmi? Savolingiz bormi hozircha javobgarga? Yo'q, savollarim yo'q. Marhamat, tushuntirish bering. Aynan da'vo arizasiga aniqlik kiritishni so'radilar. Qaysi dori vositalarini o'sha realizatsiya qilishdan yoki yo'q qilishga qo'ygan talablaringiz? Aniq belgilab qo'yilgan, yaroqsiz holga kelgan dori vositalari haqida. Chunki biz aytdik, tekshirish kunida umuman farmakologik tartibga rioya qilinmagan, temperaturni rejimga rioya qilinmagan, monitoringga olib borilmagan, klimatik rejimni inobatga olgan holda shunaqa bo'lgandan keyin har bir dorixona dori vositasini olib kirayotganda sertifikat olinadi. Avgust oyida olgan, iyul oyida olgan, may oyida olgan sertifikatni. Lekin uni to iste'molchiga yetkazib bergunga qadar bo'lgan davr ichida uni normativ hujjatida ko'rsatilgan sharoitda erta-yu kech sutkasiga 24 soat ta'minlab berish kerak. Mana shu holatni biz ko'rmaganimizdan keyin dorilar shubha ostida ularni sifati. Bu muvofiqlik sertifikati uje hech qanaqa rol o'ynay olmaydi. Saqlash sharoitini buzgandan keyin. Uni albatta mana 185-sonli qaror haqida gapirdim. Uni 3-chi ilovasida yozib qo'yibdi. Yaroqsiz holga kelgan dori vositalarini barchasini tadbirkorlik subyekti o'zi tashabbus bilan
yok kılış gereği. Uzunu teşebbüsü bile ya ki süt kararı bile bilgen. Şunlar mı? Şunaka halge geldi ki onun sıfatını hamasını tekşirip, eğer hakikatte uşa saklaş arayda sıfatsız halge gelin olsa, şunun için bizi ettik ki, barca yaraksız halge gelgendir, şunun için ettik biz. Şu davalize de yaraksız halge gelgendir, aksiyet koyup koyuyemiz. Tekşir ucara yanına gelsek, nazara. Nazara daimi ornatılgen. Tadbirkarlık subyektlerine. Hamması belgilengen tartıştı, nazorat organ tomonidan amalga oshirilib kelyapti. O'zbekiston Respublikasi prezidentini tekshiruvlarni o'tkazish tartiblari hammasi qarorlari bilan, farmonlari bilan belgilab qo'yilgan. Kelishish tartibida, xabardor qilish tartibida. Rejali tekshiruvlar u 2018-yilda to'xtatilgan. Rejali tekshiruvlar hozirgi kunda farmatsevtika faoliyatida amalga oshirilmaydi. Faqat o'sha biznes ombudsmani, ya'ni vakolatli vakili xabardor qilish yoki kelishish tartibida o'sha jismoniy yuridik shaxslar murojaatlari, davlat organlari murojaatlari, ommaviy axborot vositalarida chiqayotgan ma'lumotlar asosida nazorat organi tekshiruvlarga chiqishi mumkin. Da'vogar, marhamat, da'vo arizasidan chetga chiqmaylikda, chunki masalaga takroran bo'ldi. Aniqlik kiritganingiz uchun rahmat. Agar savollar bo'lsa, marhamat, bo'lmasa ekspertni ham eshitishga ruxsat bersak. Aha. Savol bo'lsa marhamat. Savol beradi. Savol bo'lsa marhamat. Men yana qaytaraman. Men hozir davolizni o'qiyapman. Qo'llash uchun yaroqsiz dori vositalarini muomaladan chiqarish, yo'q qilinishi bo'yicha qaror qabul qilishni. Davo talabining 2-bandi. Yaroqsiz holga keldi. Yaroqsiz hol kelgan. Yaroqsiz holga kelganligi tushunarli, bitta dok 1 bo'yicha tushunarli, tushundim. Davlatnoma bor ekan, bittingiz. Endi boshqa dori vositalari bo'yicha davlatnoma bormi? Boshqa dori vositalari bo'yicha dalolatnoma yo'q, yo'q. Mana shu xulosaga muvofiq tadbirkorlik subyekti o'zini tashabbusi bilan tekshirish kerak boshqalarni ham. U ham gumon ostida qoldi-da endi. Hozir saralangan demoqchimiz, saralanganlari o'tgan ekspertizadan. Biz tekshiruv dasturidan dasturi doirasida o'sha dori vositasidan namuna olganmiz. Tushunarli. Lekin savol bormi qo'shimcha? Savol bor. Hurmat aziz, baribir tushunarsiz bo'lyapti. Tushundim. Qarang. Tushunarsiz bo'lgan nimada? Doktor bo'yicha xulosangiz bor ekan, tushundim. Qolgan shubha ostida qolgan ekan. Men tushunmayotgan narsam, sud shubha gumonlar asosida qaror qabul qila olmaydi. Biz tushunishimiz kerak javoblar sifatida. Ya'ni qaysi dori vositalar shubha gumon ostida? Shubha gumoningizni tarqatish uchun ekspert fikr kerak, mutaxassis fikr kerak, xulosasi kerak yozma. Shubha gumon asosida hamma gumonda yuradi. Biz ham gumonda yuramiz, yurist sifatida, advokat sifatida, hamma gumonda. Endi bu gumon bilan ish bitmaydi-da. Shu savol berayotganim, boshqa dori vositalariga lo'nda har yo'q yo'q. Bormi xulosa, yo'qmi xulosa? Sifatsiz ekanligi bo'yicha. Sifatsiz ekanligi bo'yicha DocMax dorixonasi dori vositasiga nisbatan bor xulosa. Boshqasiga yo'q. Da, yo'q, boshqasiga yo'q. Tushunarli bo'ldi. Ekspertiza xulosasi va ish holatlardan xabardor bo'lgan. Bu ish bo'yicha farmatsevtika tarmog'ini rivojlantirish agentligi tomonidan o'sha xat asosida bizga namunalar yo'llangan, o'sha dalolatnoma bilan tanlab olingan namunalarni keyin biz 3 ta DocMax 1 sirop dori vositasini tahlilini amalga oshirgan laboratoriya tomonidan mana shu 3 ta seriya tahlillar amalga oshirilganda dori vositasini bitta seriyasida o'sha normativ hujjatda keltirilgan o'sha tashqi ko'rinish ko'rsatkichi bo'yicha talabga javob berilmagan. Bundan tashqari laboratoriya tomonidan o'sha Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan ko'rsatma xat bo'lgani uchun chuqurlashtirilgan tahlillar o'tkazilgan va uni tarkibida shu tarkibda bo'lishi mumkin bo'lmagan modda aniqlangan. Nima modda ekan aniqlik? Ichilgan glikol. Bu inson salomatligi uchun xavfli deb keltirilgan da'vo arizasida. Marhamat, shunga aniqlik kiriting. Da'vogar ham, javobgar ham shunga menimcha aniqlik kiritmoqchi. Dori vositasini o'zini belgilangan tarkibi bor. Mana mana shu ro'yxatdan o'tkazish paytida ham o'sha ro'yxatdan o'tkazilgan hujjatlari o'sha davlat markazi taqdim etiladi. Shu ro'yxatdan o'tkazilgan o'tkazish bo'yicha taqdim etilgan hujjatlarda o'sha DocMax sirop dori vositasi tarkibida qanaqa o'sha faol moddalar bo'lishi kerak va qanaqa yordamchi moddalar bo'lishi kerak va ular qancha miqdorda bo'lishi ko'rsatilgan bo'lishi kerak hammasi aniq ko'rsatilgan hujjatlarda va bu normativ hujjatda ham tarkib bo'limida keltirilgan.
tarkib deyim maddeler. Mana mana shu o'sha normativ hujjatda tarkib bo'limida yozib qo'yibdi. Yordamchi modda sifatida, erituvchi sifatida o'tta propilen glikol yordamchi moddasi ishlatiladi. Lekin bu seriyada o'sha propilen glikol mavjud emas biz tekshirgan seriyalarimizda. O'sha ta'sir ko'rsatishi inson sog'lig'i uchun xavfli deyilgani qaysi tana a'zolari yoki qanaqa ko'rinishda? Endi mutaxassismas. Men endi farmakolog bo'lmaganim uchun, vakolatim bo'lmaganim uchun bu savollarga javob bera olmayman. Lekin bu bo'lishi mumkin bo'lmagan modda deb aytaman faqat. Davogarda bu bo'yicha ma'lumot bormi? O'sha ekspertiza natijasi bo'yicha inson sog'lig'i uchun xavfli deyilganda nima nazarda tutilgan? Nafas yo'llarimi, qon tomirmi yoki inson sog'lig'i uchun qanday ko'rinishdagi? Sizlar qaysi holatlarda ekspertiza? Tushunardim. Tizimdagi davriyligi qaysi holatlarda o'tkaziladi? Tomonidan ekspertiza. Nizomdan kelib chiqqan holda. Markazdan ular, o'yinlar qatoridan kelib chiqqan. Demak, dori vositalari, tibbiy buyumlar va tibbiy texnika ekspertizasi standartlash davlat markazi ham davlat nazoratini o'tkazadi va davomiy nazoratda o'tkazadi. Uni o'sha ustavida belgilanganiga ko'ra. Endi davlat nazorati deganda o'sha dori vositalari farmatsevtika faoliyat to'g'risidagi qonun 12-moddasida dori vositalari tibbiyot amaliyotida ro'yxatdan o'tkazilgandan keyin qo'llashga ruxsat etiladi deyilgan. Mana mana shu davlat ro'yxatdan o'tkazish jarayonida o'sha dori vositalarining hujjatlari har tomonlama hujjatlar ekspertiza qilinadi o'sha farmatsevtik hujjatlar, kimyoviy hujjatlar, biologik hujjatlar, keyin dorini o'sha hayvonlarda o'tkazilgan tadqiqotlari, klinika oldi tadqiqotlari va klinik tadqiqotlari har tomonlab o'rganiladi, keyin sinovlar o'tkaziladi. Mana mana shu jarayonlarda o'sha laboratoriya o'sha sinovlarni o'tkazadi va keyingi davomiy nazorat deyilganda bu o'sha O'zbekiston Respublikasining qonunchiligiga muvofiq dori vositalari majburiy sertifikatlashtirilgan tovarlar ro'yxatiga kiradi. Mana shu sertifikatlashtirish jarayonida turli o'sha vakolatga ega bo'lgan sertifikatlashtirish organlari tomonidan buni tahlillar amalga oshirilishi mumkin va ijobiy baholansa o'sha muvofiqlik sertifikati berilishi mumkin. Mana shu davlat markazini tarkibida ham sertifikatlashtirish organi bor. Shu jarayonlarda ishtirok etish vakolati bor. Tushundim. Davlat markazi davlat nazoratini amalga oshiradigan deyiz. Endi DOC-1 dori vositasi O'zbekiston Respublikasida registratsiya qilinayotgan vaqtda sizni korxonangiz tomonidan, tashkilotingiz tomonidan ekspertiza qilinganmi? Albatta, ekspertiza qilinmasdan ruxsat berilmaydi. Ekspertiza qilingan, lekin men hozir bu masalaga mas'ul bo'lmaganim uchun savolga javob bera olmayman. Qoniqarli. Har tomonlama o'rganilgan. Qoniqarli. Xalq tomonidan o'rganilgan bo'lsa, nega o'sha vaqtda bu yoq modda aniqlanmagan? Endi mana hozir mana asosan men bu yerda anaqani normativ hujjatda belgilangan moddalar to'g'risida gapiryapman, ko'rsatkichlar o'tdi, tashqi ko'rinishi bo'yicha anaqa javob bermaydi deganman. A bu yordamchi modda propilen glikol erituvchi sifatida juda ham bezarar bo'lgan modda. Endi hozirgi mana holatdan kelib chiqdi. Yani holatda shu o'rganish etilgani uchun o'shani chuqur biz tahlil qilib o'rganganmiz. Normativ hujjatda bu o'sha masalan erituvchilarni tahlil qilish ko'rsatilmagan, nazarda tutilmagan. Birinchi olib kirish holatida laboratoriyadan o'tganligini ma'lum-a sizlarga? O'tgan, albatta o'tgan. Qo'shimcha savollar bormi javobgar? Marhamat. Laboratoriyada o'tgan bo'lsa nimaga aniqlanmagan laboratoriya vaqtida o'sha qo'shimcha yozmoqda? Javob berish shart emas hozir yechilar, chunki bu bo'yicha hozir aytdilar, takroriy bo'lib qolmasin savol iltimos. Siz dori vositalarini davlat ro'yxatidan o'tkazish juda ham bir murakkab jarayon. Bu yerda juda ko'p ekspertlar, anaqa bo'limlar qatnashadi. Men o'sha bo'limlarni bittasiman. Shuning uchun men aytaman, men bu savolga javob bera olmayman. Qoniqarli, yetarli, tushunarli javobingiz. Bo'limlar, qo'mitalar qatnashadi, ekspertlar. Tushundim. Endi qarang, hozir men davlatnomani o'qib chiqdik. O'sha sizlarga davlatnomani aytib o'tgan davlat 23-dekabrdagi davlatnoma.
Bu davlatnomada siz aytgan narsalar yo'q, de? Sizga gaplar boshqalar. Bu qaysi ekspertiza xulosasi ko'ra aniqlangan? Men aytgan davlatnomada bor-ku, mana o'sha 3 ta seriyani tahlil qilganmiz. Bitta seriya tashqi ko'rinishi bo'yicha talabga javob bermaydi, chunki bu sirop ko'rinishidagi dori vositasi. U anaqa jigarrang tusli sirop, anaqa suyuqli bo'lish kerak, uni tarkibida hech qanaqa modda bo'lmasligi kerak. Bitta seriyaning ichida katta-katta kristallar bor. Och jigarrangli kristallar mavjud. Faqat siz mazkur iqtisodiy ishda ilova qilingan ekspertiza xulosasi bo'yicha faqat fikr beryapsiz, to'g'rimi? Berganman, ha. Tashqi ko'rinish bo'yicha javob bermaydi dedim. Tushunarli. Javobgar, marhamat. Keyingisi ketilin dilkol bo'yicha o'tkazilgan ekspertiza o'tkazilgan. Xulosasi bormi? Xulosasi bu yerda ekspert xulosalarining tarkibida biz tegida primichaniya qilib yozib berganmiz. Shu bizlar yaxshi tanishmasmiz ish bilan. Bir necha bor takrorlandi, shunday savollar bo'lyapti-da. Shuni aniq kirita olasizmi? Nima deb yozib berganingiz tegida? Tarkibida, dori vositasining tarkibida propilen glikol moddasi bo'lish kerak edi. Uni o'rniga ma'lum bir miqdorda o'sha etilen glikol moddasi borligi ko'rsatib berilgan miqdori. Uni so'ramadim sizdan. Etilen glikol bo'yicha ekspertiza o'tkazilganmi deb so'radim. Savolingizga tushunmadim. Etilen glikol nima ekanligi, uni inson salomatligiga qanaqa darajada ta'sir ko'rsatishi va sababiy bog'lanishlar uni qabul qilish natijasida kirib chiqadigan oqibatlar o'rtasidagi sababiy bog'lar deyish. Bu ekspertiza o'tkazilganmi? U laboratoriya vakolatiga kirmaydi, shuning uchun ekspertiza o'tkazilishi to'g'risida menga ma'lumot bera olmayman. Faqat bizani, mani vakolatim tahlillarni, sinovlarni o'tkazish va xulosa berish. Demak, bunda hozir kundagi xulosa barvaqt ekanda, inson salomatligiga salbiy ta'sir ko'rsatishi haqidagi xulosa. Barvaqt desak bo'ladimi? Yo'q, bo'lmaydi. Qanday ko'rinsa hujjat jumlasida turib, barvaqt emas deb ayta olasiz. Javob bera olmaysiz bu savolga. Chunki men bu savolga javob berishim kerak emas. Yo'q, tushunarli. Advokat sizga yoqadigan javob bo'lishi shart emas. Imkon qadar o'sha javob beryapti, o'sha uchun ta'sir qilishga iltimos. Javob qo'ymasin. Keyingi savol. Keyingi savol. Rais bituvchi bor, protsess boshqarildi. Keyingi savol, marhamat, javobgar. Agar bo'lmasa, ekspertga agar ruxsat beramiz. Rahmat. Xo'p, da'vogar va ekspertni eshitdik. Agar javobgarda qo'shimchalar bormi? Ekspertning fikrlari bo'yicha. Javobgar. Hozircha yo'q. Da'vogar, da'vo arzasi yuzasidan qo'shimcha fikrlar. Yo'q, qo'shimcha fikrlar yo'q. Da'vo tarafdan. Ekspert, marhamat, boshqa qo'shimcha fikrlaringiz yo'qmi savoldan tashqari? Xulosangizni shu xulosadan tashqari boshqa qo'shimchalaringiz yo'qmi? Yo'q. Xo'p. Iltimos ham bordi. Tushunarli. Marhamat, javob ber. Hurmatli aytuvchi, hozir biz ekspert bilan savol javob qilganlikka aniq bo'ldi bir narsa. Ya'ni ekspertimiz ayrim savollarga vakolat doirasi xizmatligi munosabati bilan javob bermadilar. Shunday kelib chiqqan holda iltimosnoma qilardik, o'sha aynan uchinchi ahamiyatli bo'lgan holatlarga javob beradigan ekspert yoki mutaxassisni jalb qilish bo'yicha iltimosnoma qilamiz. Ya'ni o'sha davlat metal korxonasini vakilini, ya'ni o'sha tegishli bo'lim vakilini ishga jalb qilish to'g'risida, chunki bizga tavsiya beradilar, manimcha ekspertimiz qaysi bo'lim vakili yoki qaysi bo'lim bu savollarga javob berishga vakolatli. O'sha bo'limda mutaxassisni ishga jalb qilish to'g'risida savol aniqroq bersangiz, agar ekspertiza xulosasi bo'yicha mutaxassismi? Da. Ekspertiza xulosasi mazkur iqtisodiy ish doirasida ekspertimizni chaqirganmiz, hozirgi vakilimizni. Hozir savolingizga aniqlik kiriting, iltimos. Savol hurmat aytasiz, chunki savol berdim protsessda. Aynan ekspertiza bo'yicha, ketilin bilimi bo'yicha o'kishetdilar, man vakolatimga kirmaydi, faqat man tashqi ko'rinish bo'yicha xulosa berganman dedilar. U boshqa hozir mutaxassis jalb qilishni so'raganiz, ekspertiza xulosasi bo'yichami deb so'radi. Tushunarli, o'tiring. Xo'p, ekspertiza xulosasi, uning agar tarkibida o'sha ko'rsatilgan opisaniya qismi
podlinnes qismlari, har birta zaklchenie bosqichma-bosqich, har birta holat bo'yicha ekspertiza qilingan xulosa va vakolatli ekspert Babayev o'sha bo'lim boshliqlari Baltabayeva tomonidan o'sha tahlillarni ilovalari ish hujjatlarida mavjud. Shuning uchun javobgarni mutaxassis jalb qilish to'g'risidagi iltimosnomasini bo'yicha sud joyida ajrim qiladi va mazkur holatda mutaxassisni chaqirishga zarurat yo'q deb hisoblaydi. Ishdagi o'sha fikrlar, qo'shimchalar hammasi dalillar o'rganib chiqildi. Da'vogar va javobgar muzokara so'ziga o'tamiz va muzokara uchun da'vogarga so'z beramiz. Hurmatli janob sudya, mana oxiriga berilgan hurmatli javobgarimizning savollari men hisoblayman, bu ko'proq dori vositasini o'zini ro'yxatdan o'tkazish jarayonlari va ro'yxatdan o'tkazganlik guvohnomasini berish jarayonlariga ko'proq daxldor savollar hisoblanadi. Hozirgi bugungi davoimiz bu litsenziya talab va shartlarini qo'pol buzilishi oqibatida litsenziyani bekor qilish to'g'risidagi davoimiz hisoblanadi. Shuning uchun biz davoni qanoatlantirishni so'raymiz suddan. Javobgar, marhamat. Hurmatli raisga aytuvchi, quyidagi asoslarga ko'ra da'vogarning da'vo talablarini rad qilishni so'raymiz. Birinchi holat bu, yuqorida ham aytib o'tib iltimos qildim. Da'vogar vakiliga shu savollarimni javob berib, da'vo talabiga aniqlik kiritish bo'yicha, Iqtisodiy fasol kodeks talablari bo'yicha da'vo talablari aniq bo'lishi kerak. Bu holatda da'vo talablari umuman aniq emas da'vogarni va keltirilgan asoslarga ko'ra faqatgina DOP 1 bo'yicha ularni davlatdan mavjudligi, boshqa dori vositalari bo'yicha davlatdan mavjud emasligi va boshqa dori vositalarining sifati bo'yicha ekspertiza o'tkazilmaganligi va dalillar mavjud emasligini o'zlari ham ta'kidladilar. Ya'ni faqat DOP 1 bo'yicha davlatnoma borligini ko'rdik, aytdilar. U DOP 1 bo'yicha qilingan davlatnomada ham boshqa dori vositalari bo'yicha har bir dori vositasi, biror bir dori vositasiga nisbatan uni talab qilib olib yo'q qilish talabi qo'yiladigan bo'lsa, u dori vositasi bo'yicha har bir bo'yicha alohida davlatnoma tuzilib, davlatnomada har bir dori vositasini nomi, farmakologik nomi va uni seriyalari ko'rsatilgan holda ishlab chiqaruvchilari, boshqa rejistrlar ko'rsatilgan holda da'vo arizasini talab qismida ko'rsatilishi kerak bu narsa. Lekin da'vogar tomonidan barcha ro'yxatdagi dori vositalari degan juda maqbul tushuncha va keng tushuncha. Bu yuridik tilda bu naqa talabni qanoatlantirib bo'lmaydi barcha dori vositalari degan so'zni. Bundan ko'rinib turibdiki, bu hech narsa haqida gap ketyapti degan. Da'vo arizasi aniq va iqtisodiy protsessual kodeks talablariga javob bermagan holda kiritilganligi ko'rinib turibdi. Shuna kelib chiqqan holda, bundan tashqari litsenziya bo'yicha to'xtaladigan bo'lsak, Promax Medical bu nafaqat dori vositalarini import qiladi va realizatsiya qiladi. Balki u ishlab chiqaruvchi hisoblanmaydi. Bu dori vositasi aynan bugungi kunda shubha ostiga olingan dori vositasi ishlab chiqaruvchisi emas, faqatgina distributor va olib kirib sotuvchi hisoblanadi. Boshqa dori vositalarini ham olib kirib sotadi O'zbekiston Respublikasida. Boshqa dori vositalarining sifatsiz ekanligi, inson salomatligiga salbiy ta'sir borligi haqida iqtisodiy ish materiallarida birorta ma'lumot mavjud emas. Bundan ko'rinib turibdiki, Promax Medical MCH ishlab chiqaruvchi bo'lmaganligi va boshqa dori vositalarini yaroqsiz ekanligi isbotlanmaganligi munosabati bilan Bu narsa faqatgina ishlab chiqaruvchiga nisbatan qo'llanishi mumkinligini inobatga olgan holda litsenziyasini bekor qilish talabini rad qilishingizdi. Ikkinchi talab esa barcha dori vositalari bo'yicha bu da'vo talabi noaniq va mavhum bo'lganligi hisoblanadi. Biror bir isbotlovchi dalil vositalari ko'rish materiallari mavjud emasligi ilova qilinmaganligi va da'vogarning bergan ko'rsatmalaridan ko'rinib turibdi bu narsa. Shuning uchun ikkinchi qismni ham rad qilib, da'vo talabini to'liq rad qilishingizni so'rayman. Rahmat, o'tiringlar. Xo'p, da'vogar va javobgarning fikrlarini eshitdik, ekspertni o'sha ekspertiza xulosasi va unga tushuntirishlarni eshitdik. Mazkur iqtisodiy ish bo'yicha o'sha da'vogar bergan da'vo talablari bo'yicha yakuniy sud hujjatini qabul qilish uchun sud maslahatga qoladi.
O'zbekiston Respublikasi nomidan xalqaro qarori xulosa qismi o'qib eshitiladi. Da'vogar Sog'liqni saqlash vazirligi huzuridagi farmatsevtika tarmog'ini rivojlantirish agentligining javobgar Kura Max Medical MCG'ga nisbatan farmatsevtika faoliyatini amalga oshirish uchun berilgan 2019 yil 10-dekabrdagi 6580 raqamlar ro'yxatga olingan litsenziya bekor qilinsin. Qo'llash uchun yaroqsiz dori vositalari muomaladan chiqarib, yo'q qilish to'g'risidagi da'vo talabi ham qanoatlantirilsin. Shuningdek, iqtisodiy protsessual kodeksi, davlat boji to'g'risidagi kodeks qonunning belgilangan tartiblariga rioya qilgan holda sud xarajatlari taqsimoti bo'yicha 24 ming so'm pochta xarajat to'langanligi da'vogar tomonidan inobatga olinsin va Kuramax Medical mas'uliyat cheklangan jamiyati hisobidan undirilsin. Shuningdek, Kuramax Medical mas'uliyat cheklangan jamiyati hisobidan Toshkent tumanlararo iqtisodiy sudi depozit hisob raqamiga 6 ming so'm pochta xarajati undirilsin. Shuningdek, mazkur iqtisodiy ish yuzasidan javobgarning e'tirozlari inobatga olinsin va vakolatli idora va mansabdor shaxslar mazkur holat va dalillarni inobatga olgan holda mutasaddi tashkilot va mansabdor shaxslarga nisbatan xususiy ajrim chiqarilsin va bu to'g'risida Toshkent shahar prokuraturasiga yuborilsin.